ifoda etiladigan hikoya real voqealarga asoslangandir. Ushbu hikoyani ko'pchilikka yetib borishida like va izohlar qoldirishni unutmang. Assalomu alaykum. Hamma insonlar bu dunyoga go'zal bir suratda kelishadi. Ya'ni tug'ilarkanmiz biz o'zimizni mehribon onamiz quchog'ida ko'ramiz. Dunyoga kelganimizdan yaqinlarimiz albatta xursand bo'lishadi. Aksar insoniyatning bu dunyodagi hayoti shunday boshlanadi. Lekin inson hayoti poyoniga yetarkan hamma har xil holatda, sharoitda bu hayotni tark etadi. Go'zal holatda Robbimiz huzuriga qaytish esa hammaga ham nasib etavermaydigan baxtdir. Hozirgi hikoyam qahramoni ana shunday baxt nasib etgan muslimalardan biridir. Men bundan 2 yillar avval bir qiz bilan tanishib qoldim. Uning ismi Maryam edi. Biz arab tilidan tahsil olish uchun kursga borardik. Boshqa-boshqa guruhlarda o'qishimizga qaramay, tezda dugona bo'lib qoldik. Ko'proq telefonda gaplashardik. Kursimiz binoning 3-chi qavatida joylashgan bo'lib, Maryamning yashaydigan mahallasida joylashgandi. Uning yoshi 18lar atrofida edi. U ilm olishga shijoatli, kamtar, dunyo qarashi keng, juda uyatchan qiz edi. Hijobga o'rangan yuzidan nur yog'ilib turardi go'yo. Hozirda odamlar dangasaliklari bois turli bahonalar bilan ilm olishni chetga yoki keyinroqqa surishadi. Maryam kasallik tufayli 17 yoshida bir oyog'idan ayrilgan. Shunday bo'lishiga qaramay, qo'ltiq tayoqda 3-chi qavatga tushib chiqardi. Yuzlarida doim tabassumni ko'rardik. U nolishdan yoki taqdirga isyon qilishdan yiroq insonlar sirasiga kirardi desam, mubolag'a bo'lmaydi. Uning onasi Nigorxonim. Nigorxonim yoshlari 50larga yetib qolgan ayol. Havas qilsa arzigulik bir o'zbek oilasining sevimli bekasi. Tinib tinchimaydigan pazandaki ular tayyorlagan yupqa somsa va shirinliklardan ko'pchilik insonlar bahramand bo'lishgan. Ular buyurtmaga taom va shirinliklar tayyorlashadi. Alloh bu ayolga 3 qiz va 1 o'g'il bergan bo'lib, bizning Maryam qiz esa kenja qizlardan edi. Farzandlari go'zal tarbiya ko'rgan. Xulqlari chiroyli, namozlarda bardavom musulmonlardan. Keling, qolgan gapni uning onasidan eshitaylik. Maryam tibbiyot kollejida hamshiralik ishi yo'nalishida tahsil olardi. Birinchi kursi tugallashiga oz qolgandi. Bahorning boshlari edi. Oyi, mening oyoqlarim og'riyapti deb qoldi bir kun. Uni shifokorga olib bordim. Ko'rikdan o'tkazib, qizimga tashxis va tekshiruvlardan o'tkazish uchun yo'llanma yozdi. Tekshiruv javoblari chiqqach, yana ko'rikka bordik. Shifokor yoshi kattaroq rus ayol edi. U Maryamga xondrosarkoma sindromi tashxisini qo'yganini aytdi. Bu bemor suyagida saraton o'simtasini o'sishi bilan kechuvchi kasallik ekan. Ayol menga qarab, qizingni jarrohlik operatsiyasidan o'tkazib, bir taraf oyog'ini kesishimiz kerak dedi. Men shu payt eshitayotganlarimdan qotib qolgandim. Ayolga qarab, sen nima deyapsan o'zi? Axir dori darmonlar bilan yoki biror muolajalar bilan davolasa bo'lmaydimi? Nega endi birdan kesish kerak deyapsan deya oldim xolos. Taqdirning bu zarbasi qarshimda xuddi shu ayol siymosida turgandek edi go'yo. Men shu payt o'sha shifokordan juda qattiq nafratlanib ketdim. U esa meni savolimga bunday javob berishni boshladi. To'g'ri, dori-darmonlar qilsak, nur olish terapiyalarini o'tkazsak bo'ladi. Lekin ungacha oradan vaqtlar o'tadi. Baribir ish jarrohlikka borib taqaladi. O'zingni va bolangni qiynashdan boshqa narsa emas bu. Bu borada bolangni yo'qotishing ham hech gap emas. Shuni tushunishing kerak. May oylarida jarrohlik amaliyotini o'tkazdik. Umumiy 4 marta operatsiyani boshidan o'tkazdi qizim. Oxirgi marta operatsiyadan chiqqanida uning bitta oyog'i tos suyagacha kesilgandi. Hamshira qiz oldimga chiqib, "Opa,
qizingizni oldiga kirishingizga ruxsat berishdi dedi. Men xonaga kira olmasdim. Uni bu holatda ko'rib, qaysi so'z bilan nima deb yupataman deb u yoqdan bu yoqqa yurardim. Keyin xonaga kirdim. Ko'zimdagi yoshlarni artib, unga qararkanman. U menga yig'lamang ona, nega yig'laysiz? Axir men tirikman. Qarang, ko'zlarim ochiq. Men yashayapman-ku. Bir oyog'imni olib tashlashgan bo'lsa, ikkinchisi bor. Qo'ltiqda yoqda bemalol yursam bo'ladi. Muhimi ko'zlarim ko'ryapti. Hali sizga Qur'onlar o'qib beraman, ko'rasiz dedi. U meni yupatardi. Qarasam, nimjongina qizcham shuncha matonatni qayerdan olishiga o'zim ham hayron qolardim ko'pincha. Shu zaylda kunlar o'ta boshladi. U qayta kollejga bormadi. O'qishni tashladi. Lekin shu holida menga ko'pincha yordamlashar, o'zi tahorat olardi. Shu orada arab tili kursiga borishni boshladi. U ko'pincha menga o'qigan kitoblarni so'zlab berardi. U xoh hadislardan bo'lsin, xoh boshqa ilmlardan bo'lsin, o'zi bilgan o'rganganlarini men bilan baham ko'rardi. Sizga ba'zi bir suhbatlarimizni aytib beraman. Uyimiz shundoqqina bozorning ro'parasida joylashgani uchun derazadan qarasangiz, doim bozorga shoshayotgan insonlarga ko'zingiz tushadi. Sal nariroqda, orqa taraf ko'chada esa masjid bor. Masjidga qatnovchilar ham bizning uyimiz chetidagi yo'lakdan masjidga o'tishadi. Bir kuni azon aytilgan vaqt derazadan qarab, qara qizim, insonlar har xila, kimlardir masjidga, namozga shoshilmoqda. Lekin shu payt bozorga tomon shoshilib ketayotgan odamlar ulardan bir qancha ko'p dedim. U esa, oyi, unday deb odamlarni muhokama qilmang. Hidoyat Allohdan-ku. Ularni ham Allohim hidoyat qilsa, ular ham masjidga borishadi dedi. Operatsiyalardan keyin ham kasallik davom etdi. Endi o'pkasiga ham o'z asoratlarini bera boshlagandi. Ko'pincha istimalab qolardi. Og'riq qattiq tutgan paytlar hushidan ketardi. Lekin ba'zida behush holatlarda ham namoz o'qiganini ko'rganman. Bu Allohning mo'jizalaridan desa ham bo'lardi. Savol bersak, bizni eshitmas, javob bermasdi. Peshonasidan esa qaynoq harorat uni ushlab turardi. Lekin ikki tarafiga o'girilib, assalomu alaykum va rahmatulloh deb yelkalariga burilib salom berganini eslayman. Bir marta asr namozida, bir marta shom namozi payti shu holatni guvohi bo'lganman. Shifokori uni ko'rgani o'zi uyimizga kelardilar. Og'riq qoldiruvchi ukollar yozib ketardilar. Bu kasallikning og'riqlari xuruj qilib qolganida bemorlarga tarkibida narkotik moddalar bo'lgan eng kuchli og'riq qoldiruvchi dorilar qilinar ekan. Maryamni qanchalik ko'ndirishga harakat qilmaylik, u ukollarni birortasini qildirmasdi. Men yaxshiman, opa, oyi deb bizni tinchlantirardi. Oxirgi marta shifokori kelganda ham xuddi shunday bo'ldi. Menga tegmanglar, men yaxshiman deb o'pkasidagi yig'ilgan suvlarni ham oldirmadi. Shifokor ko'chaga chiqib, menga qizingiz qanday qilib bunday dahshatli og'riqlarga bardosh beryaptikan hayronman. Bu bosqichdagi bemorlar og'riqdan dodlashardi, baqirishadi. Hatto ukollardan keyin ham juda kuchli og'riqlarni his qilishadi dedi. Oxirgi kunlar yaqinlashganini sezganmi? Meni ba'zida ruhan bunga tayyorlardi qizim. Oyi, o'lim bu yo'q bo'lib ketish emas. Faqat bir hayotdan ikkinchi hayotga o'tishdir. Hali u dunyoda hammamiz yana yig'ilib oilamiz bilan ko'rishamiz, bilasizmi derdi. Xonasiga kirib, suhbatlashib o'tirishimni yaxshi ko'rardi. Yana bir kun, oyi, agar inson yaqin kishisini yo'qotsa, qattiq yig'lab dodlab bo'lmaydi. Alloh taqdir qilgan ishlarga isyon qilib bo'lmaydi, bilasiz-a dedi. Tongga yaqin uni oldiga kirsam, yonida ukasi o'tirardi. Telefonida esa Yosin surasini qo'yib eshitib yotardi. Shu surani yaxshi ko'rib, ko'p-ko'p tinglardi. Yaxshimisan, bolam dedim. U, "Ha, oyi," dedi zo'rg'a.
birpas tizzamga boshini qo'yib yotdi. Keyin telefonidan nimanidir qidira boshladi. Undan nimani qidirayotganini so'radim. Siz yaxshi ko'rgan arabcha nashid bor edi. Shuni qo'ymoqchi edim dedi. Unga o'zim topib qo'yib berdim. Keyin yana Yosinni qo'yib eshitishni boshladi. Keyin menga sekin "Oyi, menga tayyorgarlik ko'rgan deb aytishmoqda" dedi birdan. "Suv olib keling, tahorat olaman" dedi. Opasi suv hozirladi. Keyin "Men tahorat qildiraymi yoki opangmi?" deb so'radim. U "Yo'q" deb teskari o'girilib, o'zi tahorat olib tugatdi. "Yuzingni artaman, kel" desam, "Yo'q, suvlari turaversin, tegmang" dedi. Uning nurli yuzlari yu sochlaridan chakillab turgan suv tomchilariga qarab yig'ladim. "Dadamni chaqiring" dedi. Dadasi kirgach, "Otajon, menga suv bering" dedi va otasini qo'llarida suv ichdi. "Qizim, men bomdodga masjidga ketyapman. Tezda qaytaman" dedilar. Men ham bomdod o'qigani boshqa xonaga chiqdim. Namozni tugatarkan xuddi yer qimirlab hamma yoq zirillab ketgandek tuyuldi menga. Lekin xonada hamma narsa qimirlamay turardi. Demak, menga shunday tuyulgan ekan. Har doim qizimni haqqiga shifo so'rab duo qilardim. Bu safar Allohim meni boshqa bir duoga ilhomlantirgandi. "Yo Rabbim, mehribonim Alloh, agar jigar poramni huzuringa borishini ixtiyor qilgan bo'lsang, uni jonini qiynamay olgin" deb duo qildim va uni yoniga kirdim. Maryam zo'rg'a nafas olardi. Keyin sal o'tib, "La ilaha illalloh, Muhammadur Rasululloh" deb aytishni boshladi. Aniq tiniq qilib, shoshilmay takrorlardi. Ikki marta to'liq aytdi. "Maryam, Alloh nechta?" deb savol berdim. Shunda u qo'llarini ishora-i sabbobadek qilib baland ko'tardi va "Alloh bitta" deb yana uch bor kalimani to'liq aytdi. Uni bag'rimga bosib o'pdim. Shunda zo'rg'a olayotgan nafasi ham to'xtadi. Ko'zlarini yumdim. Sekin yotqizdim. Shu payt eshikdan namozini tugatgan katta opasi kirdi. Men unga qarab, "Inna lillahi va inna ilayhi rojiun" dedim. Qizim "Dod" deb singlisining ustiga tashladi o'zini. Xonadonimizda janozaga tayyorgarlik boshlandi. G'assol ayol yuvib kafallab bo'lgach, uni yuzini ochib, peshonasidan o'pdim. Va har bir onani bolasi ustida haqqi bo'ladi. "Mening bolaginam ustidagi haqlarimga roziman sendan" dedim. Va "Allohim, sen ham undan rozi bo'l. Uni gunohlarini kechir" deb duo qildim. Dadasining aytishlaricha, qabrga qo'yganlardan keyin yuzini ochib qo'yganlarida go'yo qabrning yuzi yorug'likdan nurga to'lib ketgan ekan. Allohim menga go'zal sabr berdi. Men o'zimni qo'lga olib, uni haqqiga duolar qilardim. Lekin isyon qilib o'zimni yo'qotib, "Nega bunday bo'ldi? Hali yosh edi" deb hasratlanishdan, nolishdan o'zimni tiyardim. Maryamni janozasida hatto begonalar ham yig'lashdi. Ancha vaqtgacha dugonalarim mendan xabar olib, uning haqqiga xayrli duolar qilib ketishardi. Uning eng yaqin dugonasi kollejda birga o'qishgan Oyisha edi. Oyisha aqlli, ilmli muslimalardan. Dugonasining vafotidan keyin ham meni ko'rish uchun biznikiga kelib turardi. Shunday tashriflarning birida ajib bir umid berib ketdi menga. Turmushga chiqqan homilador ekan. Men bilan so'rashib bo'lgach, "Yaqinda nima bo'ldi bilasizmi?" deb qoldi. Qur'on o'qib, Maryamning haqqiga duo qildim. Keyin sal turib, o'rnimga yotdim. Uxlab qolibman. Bir tush ko'rdim. Xuddi o'sha yotgan joyimga, yonginamga Maryam ham kelib yotdi. "Dugonajon, sen o'lganding-ku?" dedim unga. "U ha, men o'lganman. Seni ko'rgani keldim" dedi. "Va o'zingni yomon ko'zlardan, nazarlardan saqlagin Oyisha" dedi. Men unga "Ahvoling qanday? Jon topshirishga qiynalmadingmi? Sakarot vaqti qanaqa bo'larkan?" dedim.
U ular meni olib ketgani kelishdi. Keyin uzoqdan barglari yaltirab, yam-yashil bo'lgan juda chiroyli daraxtni ko'rsatishdi. Shunga qarab tur deyishdi. Men daraxtga mahliyo bo'lib qolgan paytim jonimni oyoqlarim uchidan sekin chiqarib olishdi dedi. Keyin u dunyoda bir bahaybat juda chiroyli daraxt bor ekan. Oysha, bilasanmi? U daraxtning har bir bargiga jannatiy insonlarning ismlari yozib qo'yilar ekan dedi. U barglarni tomosha qila turib, men o'z ismimni ko'rib qoldim. Men juda xursandman, Oysha deb kulib ketib qoldi. Tursam, yotganimga uncha ko'p vaqt ham o'tmagan ekan deb xo'ngrab yig'lab yubordi. Men uni yupatsam, u menga men havas qilib yig'layapman. Qani endi men uni o'rnida bo'lsam dedim. Shunda men ham yig'ladim. Oxirating obod bo'lsin. Bizga ham sendek chiroyli xotima nasib etsin ilohim. Atirguldek chiroyli, xulqi go'zal singlim Maryam, sen o'zing aytganingdek yo'q bo'lib ketmading. Sen hanuz seni yaxshi ko'rgan insonlar qalbida yashayapsan. Allohim, seni ham bizni ham mag'firatiga sazovor qilsin. Amin. Ushbu voqea Toshkent shahrida yashovchi Sanobar Kamoliddin qizi tomonidan hikoya qilib berilgan. Ushbu hikoya Suxandon Abdukarim Mirzayevning hikoyalar tanlovi uchun taqdim qilingan. Lekin afsuski, hikoya tasdiqdan o'tmagan. Shu sababli ushbu hikoyani o'qish uchun bizga taqdim qilishibdi. Biz esa boshqalarga ibrat bo'lishi uchun hikoyani ovozlashtirdik. Hurmat bilan Omar Xalil.